Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلصları. Bugün icazetiniz bilen Qur'an tertili dersliginin üçüncü dersini ötemiz. Bu dersde biz ünlilerinin ifadesi ve undaş tavuşlar tasnifi hakkında suhbatlaşamız. Dersimizdeki tayanç söz ve atamalar quyidagilardan ibaret. Kısa unliler, hareketler, çozuk unliler, mad harfleri, fetha hareketi, kesre hareketi, zemme hareketi, mustali ve mustafil. Ünliler. Arab tilida 6 ta unli tavush mavjud. Ular a, i, u qisqa unlilari va a, i, u cho'zuq unlilari hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu unlilar aslida 3 xil unli, 3 xil tavush. Faqat ularning qisqa va cho'zuqligi e'tiboridan 6 ta deb hisoblanadi. Aniqrog'i, cho'zuq unlilar qisqa unlilarga nisbatan 2 barobar cho'zuq aytiladi. Boshqacha qilib aytganda, cho'zuq unlilar qisqa unlilarning juft, ya'ni ketma-ket 2 marta aytishga ketgan vaqt miqdorida cho'zib aytiladi. Masalan, a cho'zuq unlisini aytish uchun qisqa a unlisini ketma-ket 2 marta a a deb aytganga ketgan vaqt miqdorida cho'zib aytiladi. Bu degani cho'zuq unlilar qisqa unlilarga nisbatan 2 barobar cho'zuq aytiladi degani hisoblanadi. Shu o'rinda bir qoidani ham eslatib o'tamiz. Qur'oni Karim qoidalarini ba'zi birlarini ijro etishda ma'lum vaqt talab qilinadi. Ushbu vaqt miqdorini belgilash uchun ma'lum bir o'lchov birligi qabul qilingan. Bu o'lchov birligi aynan bitta harakatli harfni o'qishga, ya'ni bir undoshni unli bilan qo'shib talaffuz etishga sarf etilgan vaqt miqdori deb qabul qilingan. Masalan, ba degan so'zni qancha vaqtda aytilsa, mana shu vaqtni ma'lum bir o'lchov hisobida qabul qilingan va buni bir harakat deb yuritiladi. Demak, mana shu tushunchadan kelib chiqib aytganda, cho'zuq unlilar 2 harakat miqdorida cho'zib aytiladi deb yuritiladi. Arab imlosida qisqa unlilar harflar bilan emas, balki belgilar bilan, ma'lum belgilar bilan ifodalanishi yo'lga qo'yilgan. Bu belgilar harakatlar deb ataladi. Harfning ustiga yotiq chiziqcha qo'yilsa, bu a qisqa unlisini bildiradi va u fatha deb ataladi. Agar ushbu chiziqcha harfning ostiga qo'yilsa, bu qisqa i unlisini anglatadi va u kasra deb nomlanadi. Harfning ustiga go'yo vav harfining kichkina vav shakli qo'yilsa, bu qisqa u unlisini anglatadi va bu harakat zamma deb yuritiladi. Harakat ma'lum o'rindagi undoshdan so'ng qanday unli aytilishini ko'rsatuvchi belgi hisoblanadi. Binobarin unlini undoshga qo'shib talaffuz etish lozim bo'ladi. Misol uchun mana bu jadvalda
harakatlarining undosh harflar bilan o'qilishini ko'ramiz. Ba harfi. Agar ushbu harf ustiga fatha qo'yilsa ba, kasra qo'yilsa bi, zamma qo'yilsa bu deb o'qiladi. Yana bir misol ta harfi. Ta harfiga agar fatha qo'yilsa ta, kasra qo'yilsa ti, zamma qo'yilsa tu deb o'qiladi. Sin harfi. Sin harfiga agar fatha qo'yilsa sa, kasra qo'yilsa si, zamma qo'yilsa su deb o'qiladi va mana shu tarzda undosh va unliklar qo'shib talaffuz etiladi. Bu endi qisqa unliklarning ifodasi. Cho'ziq unliklar esa mana shu harakatlar ortidan ma'lum harflarni keltirish bilan ifodalanadi. Fatha harakati so'ngidan alif harfi keltirilsa, bu a cho'ziq unlisini bildiradi. Kasra harakatidan so'ng belgisiz ya harfi keltirilsa, bu harf i cho'ziq unlisini anglatadi. Zammadan so'ng belgisiz vav harfi qo'yilsa, bu cho'ziq u unlisini ifoda etadi. Misol uchun jadvalda ushbu qisqa va cho'ziq unliklarni solishtirishingiz mumkin. Mana qisqa unliklarning ifodasi quyidagicha: a, i, u. Agar ushbu harakatlar so'ngidan mazkur ya va vav harflari qo'yilsa, unda a, i, u tarzida cho'ziq talaffuz etiladi. Yoyinki mana ta harfi. Ta harfiga fatha qo'yilsa ta deb o'qiladi. Agar ketidan alif ortirilsa ta tarzida cho'zib aytiladi. Ko'rib turganingizdek, bu o'rinda ya va vav harflari o'zlarining asl tovushlari, ya'ni undosh tovushlar va va y tovushlarini emas, balki cho'ziq unliklarining yozuvdagi ifodasi sifatida xizmat qiladi. Shu bois bu holatda mazkur 3 harf cho'ziq unliklarining yozuvdagi ifodasi deb ataladi va mad, ya'ni cho'ziq harflari deb yuritiladi. Qo'shimcha ma'lumotlar. Mazkur 3 ala mad harflari boshqa o'rinda kelganlardan farqli ravishda madli alif, madliya va madli vav deb ataladi. Harakatlar belgi hisoblangani uchun ular cho'ziq unliklarni ifodalovchi mad harflariga tobe hisoblanadi. Fatha harakati alifga tobe va uning jinsdoshi sanaladi. Shuningdek, kasra harakati ya harfining, zamma esa vav harfining ham jinsi deb qaraladi. Shunga ko'ra alif, vav va ya harflari o'z jinsdoshlari ketidan sokin, ya'ni hech bir belgisiz suratda kelsa, u holda ular cho'ziq unliklarni bildiradi deb aytiladi. Qisqa va cho'ziq unliklarning ifodasi mana shulardan iborat. Endi undoshlar tasnifiga o'tamiz. Undosh tovushlar til orqasining tanglay tomon harakatiga ko'ra katta 2 guruhga bo'linadi: mustali undoshlar va mustafil undoshlar. Mustali istilali degani, ya'ni istilo bu ko'tarilish, yuqorilash degan mazmunni anglatadi. Istilohda esa nutq tovushining talaffuzida til orqasining tanglay tomon harakatlanib ko'tarilishi va natijada havo oqimining og'izning tepa qismidan o'tib tanglayga urilib yo'g'onlik kasb etishini anglatadi. Undoshlardan 7-tasi boshqa undoshlardan farqli ravishda halqum biroz toraygan, til orqasi tanglay tomon ko'tarilgan, havo oqimi tilning yuqorisidan tanglayga urilib yo'g'onlik kasb etgan holatda talaffuz etiladi. Bunda biroz undosh tovush kuch kasb etadi, biroz kuchliroq aytiladi. Buning natijasi o'laroq ushbu undoshlardan so'ng kelgan qisqa a unlisi va uning cho'ziq shakli a
ünlüleri yoğallik kəsb etib. Xuddi özlərdən aldıngı öşə müstəli tavuşlar kəbi yoğallaşıb, ağlaşıb, A tarzda, yoğan A ünlüsü tarzda tələffüz etilədi. Məzgür 7-də undaş quyidagilərdən ibarət. Xa, sad, dad, ta, va, gayn və qaf undaşları. Bu tavuşlar müstəli, yəni yuqarı undaşları deyib yürütülədi. İkinci qruh undaşlar müstəlilərinin müqabilindəki undaşlar. Yəni, onlar müstəfil undaşlardır. Müstəfil deyəni, istifaləli deyəni. İstifalə bu, yuqarılaşın ziddi. Yəni, quyuləşiş, pəsləşiş deyəni. İstilahda isə, nütq tavuşunun tələffüzdə tilinin arqası kötərilmək, əsli xalədə qalışır. Nəticədə, hava axımı ağızdan erkin axıb ötüb, yoğanlaşməsdən addi hasıl buluşunu əngilətədir. Yuqarıdakı 7-də istila undaşdan başqa bərçə undaşlar istifalə undaşları sənələri. Demək, onların tələffüzdə istilalarda küzətilgən özgərişlər roy bilməkdir. Bu tavuşlar müstəfil tavuşlar deyilədi, yəni quyu undaşlar deyib yürütülədi və bunlar haqqıda yenə gəlgüsü dərslərdə bətəfsil toxtalıb ötəmiz. Mənə hazır etibarınızgə müstəli və müstəfil undaşlarının tələffüzdə hava akımının haləti surat bilən kürsətib verilməkdə. Mənə müstəfil undaşlardan kəf undaşı. Bunda hava akımı toğru təşqarıya çıxıb getiyəbdi, strelka bilən kürsətiliyəbdi. Müstəli undaşlardan qaf undaşını suratı bir yerdə. Bunda isə hava akımı tənləyə uğrulub, biraz yoğanlik kəsb etib, keyin təşqarıya yönəlməkdi. Mənə şu suratdan həm müstəfil və müstəli undaşlarının tələffüzünü mülahaza qılıb örgənişimiz mümkün. Onların əytilişdəki farkını quyudagi cədvəldə salışdırıb görüşünüz mümkün. Mənə birinci üstünde müstəfil undaşlar, ikinci üstünde müstəli undaşlar türübdür. Müstəfil undaşlar T, onun yoğan şəkli, müstəli şəkli TA. Müstəfil undaş V, müstəli V, müstəfil S, müstəli S, müstəfil H, müstəli xa. Ləkin, müstəfil undaşlardan ra undaşı, gəxədə müstəli undaşlar kəbi yoğan tələffüz etilişi həm bar. Ra undaşı fəthə bilən kəlgəndə və zəmmə bilən kəlgəndə, yəni kətidən ə, yəni ki, u ünlis kəlgəndə müstəlilər kəbi yoğanlik kəsb etədi. Yoğan əytilədi. Binabərin, ondan keyingi ə ünlisi həm ağlaşadı. Misal üçün salışdırın. Ra, ra, qa, sa. Yəni, ra, yəni ki, ra, qa, sa eməz, ra, qa, sa, ra tərzidə əytilədi. Demək, fəthə hərəkəti və onun çözüq şəkli, məzgür 7-də istila undaşı və ra undaşıdan Sön əytilgəndə yoğan A tərzidə tələffüz etilədi. Qısqa ə ünli və çözüq ə ünlinin ağləşkəndəgi halətini mənə surətdə həm sizgə kürsətib çüntülməkçimiz. Mənə surətdə ə ünlisi və çözüq ə ünlisinin ingiçkə əytilgən haləti strelkə bilən havanın toğru təşqarıya çıxıb keçişi kürsətilməkdə və tilinin arqası addi halətdə türübdü, kötərilmə yəbdi. Yoğan əytilgəndə isə tilinin arqası tənləyə tamam kötərilgən, mənə surətdə bunu açıq görüşüz mümkün. Mənə şu kötəriliş nəticəsi də hava axımı tənləyə uğrulmaqda və uğrulub təşqarıya çıxmaqda. Demək, məsələn, xa deyib tələffüz qılıngəndə, əlif mənə şu şəkildə əytilədi. Hə deyib əytilgəndə isə ingiçkə ə surətdə kürsətilgəndə hava axımı toğrı
tashqariga yo'naladi. Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlar mana shular edi. Endi ushbu undosh va unlilarni birga o'qish mashg'ulotini qilamiz. Ikkinchi mashq. Birinchi bo'lib fatha harakatini undoshlar bilan o'qib chiqamiz. A B T S J H X D Z R Z S Ş S D T V A G F Q K L M N H V Y Endi ushbu mashg'ulotni qaytadan yana bir o'qib chiqamiz biroz chaqqonroq uslubda. A B T S J H X D Z R Z S Ş S D T V A G F Q K L M N H V Y Endi navbat kasra ullisiga. Endi kasrani undoshlar bilan birga o'qib chiqamiz. I B T C G H X D Z R Z C Ş S D T Z I G F Q Q L M N H W Y Endi ushbu mashqni qaytadan biroz chaqqonroq uslubda
qaytaramiz. I, B, T, C, G, H, X, D, Z, R, Z, C, Ş, S, D, T, Z, I, G, F, Q, K, L, M, N, H, W, Y. Endi navbat zamma ulisiga. Undoshlarni zamma bilan o'qishni o'rganamiz. U, bu, tu, su, ju, hu, hu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, ru, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, hu, wu, yu. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takroran o'qiymiz. U, bu, tu, su, ju, hu, xu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, hu, wu, yu. Yuqoridagi mashq qisqa unlilar ustida o'tdi. Endi cho'ziq unlilarni undoshlar bilan o'qib chiqamiz. Madli alif, madliya, madli vav, ya'ni a, i, u cho'ziq unlilari. A, i, u, b, b,
Te Ti Tu Se Si Su Ce Ci Cu Ha Hi Hu Ha Hi Hu De Di Du Ze Zi Zu Ra Ri Ru Z Z Z S S S S S S ص ص ص ض ض ض ط ط ط Va Vi Vu A I Ru Ga Ghi Gu Fe Fi Fu Qa Qi Qu Ke Ki Ku لا لي لو ما مي مو نا ني نو ها He Who Where We Wo Yeah Ye You To'rtinchi topshiriq bor. Bu topshiriqni men qisqacha izohlab qo'ymoqchiman. Topshiriqda quyidagilar aytiladi. Cho'ziq unlilarni to'g'ri talaffuz qiling. A cho'ziq unlini a yoki a deb, ya'ni tutilish bilan. I cho'ziq unlini i u cho'ziq unlini
uv tarzida talaffuz qilishdan saqlaning. Ya'ni cho'ziq unlikni xolis cho'ziqligi bo'yicha to'xtatish kerak. Ba ta tarzida tutilib qolmaslik kerak. Yoyinki ba ta tarzida oxirida tutilish bilan aytmaslik kerak. Ko'pchilik mana shu joyda xatoga yo'l qo'yadi. Cho'ziq i unlisini talaffuz etishda ham i tarzida aytish kerak. I, bi, ti tarzida yo undoshiga aylantirib qo'ymaslik kerak. U da ham xuddi shu gap. U cho'ziq bo'yi qolish kerak. Agar yana ham cho'zsangiz, bir xil qoladigan darajada holatda aytish kerak. U mana shu tarzda. Uv, buv, tuv tarzida va undoshiga tortib qolmasligi kerak. Shuningdek, unliklarni aynan 2 hissa, qisqa unliga nisbatan 2 hissa cho'ziq aytish kerak. Ortiqcha cho'zish ham va undan kalta qilish ham demak to'g'ri hisoblanmaydi. Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlarimiz, mashqlarimiz mana shular edi. Endi e'tiboringizga darsga doir topshiriqni havola etamiz. 5-chi topshiriq. Quyidagi savollarga javob bering. Arab tilida unliklar necha turga bo'linadi va ularning farqi nimada? Qisqa unliklar yozuvda qanday ifodalanadi? Cho'ziq unliklar yozuvda qaysi harflar bilan ifodalanadi? Qisqa unliklar bilan cho'ziq unliklarning talaffuzi orasida qanday farq bor? Cho'ziq unliklar qancha miqdorda cho'ziladi? Qiroat ilmida vaqt miqdori qanday o'lchanadi? Cho'ziq unliklarni ifodalovchi 3 ta mad harflarini yozuvda boshqa vazifa bilan kelgan suratlaridan qanday ajratiladi? Arab undoshlari necha qismga bo'linadi va ularning farqi nimada? Mustali undoshlarga qaysi harflar kiradi? Mustafil undoshlargachi? Istilo tovushlari kabi aytiladigan qaysi istifola tovushini bilasiz? A va cho'ziq a unliklari qaysi o'rinlarda olashadi, yo'g'onlashadi? Ushbu topshiriq mustaqil o'rganuvchilar uchun havola qilinmoqda. Har bitta o'rganuvchi shu topshiriqni o'zi mustaqil bajarib, savollarga o'zi mustaqil ravishda o'ziga javob berib, ya'ni o'zini o'zi imtihon qilib, imtihondan yaxshi o'tganiga ko'ngli taskin topgach, keyingi darsga o'tilsa, biror bir savolga javob berishda qiynalinsa, ma'lumotni qaytadan ochib o'qiladi, o'rganiladi, eshitiladi, ko'riladi va javob beriladi-da. Ana o'sha baraka hosil bo'lgandan so'ng keyingi darsga o'tilsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan ilmimizni hammamiz uchun manfaatli qilsin, o'zi oson qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.